Bir zolim odam yomonlikdan qaytishni ixtiyor etib, bir kuni saharda ibodat qilib o'tirsa, ro'parasida farishta paydo bo'lib debdiki, yomonliklaring uchun Alloh senga jannatni ravo ko'rmadi. Lekin qilayotgan ibodatlaring evaziga jannatdan bo'lak nimani so'rasang beriladi. Agar jannat menga harom qilingan bo'lsa, debdi zolim odam. Ibodatlari uchun so'raganim ijobat qilinsa, so'rovim shuki, Alloh meni shu qadar bahaybat odamga aylantirib qo'ysinki, mendan boshqa hech kim do'zaxga sig'masin. Xulosa shuki, odam yaxshilikni chin dildan istasa, o'zi do'zaxda turib ham boshqalarni do'zaxdan asrash yo'lini o'ylarkan, imkonim yo'q, o'zim bu ahvolda emasman. Muhim niyat xolis bo'lsin, imkon topiladi.